Assalomu alaykum. House Mobile dan S21 seriya flagman seriyalarni obzorini qilamiz. Hozir S21 Ultra, S21 Plus va S21 modellar. Bu 2021-yilda flagman seriyalari hisoblanadi. Hozir sizlar uchun o'sha o'rtacha razmerda bo'lgan S21 ni obzorini qilamiz. Samsung S21 Plus. Bu 3 xil rangda, qora, kumush rang va violet ranglari bor va 2 xil xotiraga ega, 128 va 256. Bu telefonimiz 256 xotiralisi. S21 Plus 2 xil protsessorda chiqqan. Bizi SNG davlatlarga, Osiyo davlatlariga esa Exynos protsessori va Yevropa davlatlariga Snapdragon protsessorda chiqariladi. Bu telefonimizga 1 yil kafolat beramiz. Hozir S21 da unboxing qilamiz. Ekran tarafida yupqa laminatsiya bo'ladi, zavodsko, nihoyatda chiroyli ishlanadi. Bu laminatsiya borligi ham bilinmaydi. Imeka qog'ozlari, komplektatsiyasida esa mana ko'rishingiz mumkin. USB kabeli, garantiya tanlovlari, kafolat qog'ozlari bo'ladi. Telefonimizning orqa tarafi stiklanni ishlangan, oldi tarafi ham Gorilla Glass Vitus hisoblanadi. Nihoyatda kuchli himoyalangan ekran hisoblanadi. Va atrof ramkasi plastikdan ishlangan bo'ladi. Metallik plastikdan ishlangan bo'ladi. Kameralari 3 ta kamerasi bor. Oldi tarafda 1 ta kamera joylashgan. Faqatgina naushni ham, zaryadka ham 1 ta USB Type-C port qilingan. Telefonni qo'lga o'rnatishi ham zo'r. S21 dan ko'ra sal kattaroq, Ultra'dan sal kichikroq hisoblanadi bu modelimiz. Bu flagman seriyalarimiz suvga himoyalana oladi va changga himoyalana oladi. IP68 bilan himoyalangan bo'ladi. Batareykasi keladigan bo'lsa, batareykasi 4800 amperni tashkil qiladi. Bu degani 1 kun davomida bemalol bu telefonni ishlatish imkoniyatini beradi. Bu flagman seriyalar odatda zaryad uzoqqa yetmaydi. 1 kunga zo'rg'a yetadi, bilasizlar. Buni lekin batareykasi kattaligi hisobiga bemalol ishlatish imkonini beradi. Ko'proq buni ekonomika vremeni yoqib ishlatishni tavsiya qilamiz va S21 da buni operativkasiga keladigan bo'lsa 8 GB operativka 256 xotiralisini ochdi. Buni 128lisi ham bo'ladi. Uni operativkasi ham 8 GB ni tashkil qiladi. S21 Ultra da 12 operativkali chiqqan. Qolgan S21 ham 8 operativkali hisoblanadi. Korobkasiga e'tibor bergan bo'lsalaringiz, biz Ultra Slim korobkada chiqqan hisobiga faqatgina ichidan USB kabeli chiqadi. Bu USB kabelini esa alohida adaptor pitaniyalar bo'ladi. Bizning House Mobile magazinimizdan sotib olishingiz mumkin. Adaptor pitani 25 voltni talab qiladi. Bizda bor. O'sha 25 voltli adaptor pitani bilan zaryadlantirsiz, zaryadkasi yaxshi yetishi uchun katta xizmat qiladi. Shu kabi S21 seriyalar, flagman seriyalarni House Mobile'dan olishlaringizni so'rab qolamiz.